Assalomu alaykum o'rtoqlar. Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Boboshbek bozoridamiz. Bugun yakshanba, ishlab chiqarish optim bozorimiz boshlandi. Ertalab soat 7 dan boshlanadi to obedgacha. Iloji boricha vaqtliroq kelsiling. Yangi-yangi assortimentlardan, yaxshi-yaxshi narsalarni olasizlar. Mana birinchi obzorimiz juda ko'pchilik so'raydi. Shu mavsum boshlandi, issiq mavsum. HB ko'ylaklar opa bular HBdan. 50 dan 60 gacha razmer. 50 dan 60 gacha bo'ladi. Ikki xil model. Oldi kurjavali bor ekan, ha? Mana oldi palasa qo'yilgan, kantli. Bo'yi nechi buni opa bo'yi? 45 tiniq. Bo'yi 1.45 chiqadi, tiniq. Nochaga ham tushaveradi. Razmerlari 50 dan 60 gacha. Zo'r, razmerlari yaxshi ekan. Narxi qanaqa buni? Narxi 60 ming narxi. Mana pachkaga 60 ming so'm qilib berilyapti. Hozir telefon nomerlarini ham qoldiramiz. Yaxshi narsa ekan, lekin juda ko'pchilik olyapti. Telegram kanalimizga ham joylaganmiz. Telegram kanalimiz ekranda tepasida turibdi. Agar dastavka kurerlik xizmati kerak bo'lsa, ekranda pastida telefon nomerlarimizni qoldiryapmiz. Bular mramordanmi opa? Bular mramor. Bular qancha? Bular 100 ming, bo'yi 1.10. Bo'yi 1.10. Mana 90 ga olinmagan, 1.10. Razmerlar. Palasalar qo'yilgan. Oldi zamoyli. 48, 50, 52, 54. Chiroyli, yaxshi ishlar ekan. Bular qancha opa? Bular 90 ming qilib beraman pachka. 90 ming, ha? Mana rasvetkalari bor ekan. Rasvetka 4 xil. Temni, siniy, ko'k. Mana qorasi ham juda chiroyli ekan, o'ziga yarasha chiroyli narsa ekan. Mana zo'r. Zo'r. Bularni 90 ming dedingiz, ha? 90 ming pachka. Telefon nomeringiz necha opa? 90lik. 90lik. 588. 588. 4822. 4822 nomerga telefon qilsang, iloji boricha kunduzi telefon qilasizlar, kechqurun telefon qilish yo'q. Faqat pachkaga sotishadi. O'sha pachkaga optimga olmoqchi bo'lganlar bemalol bog'lanadi. Agar kimga kuryer kerak bo'lsa, ekranda pastda telefon nomeri turibdi, shu ko'ylaklarni yig'ib beraveradi. Rahmat opa. Bozorimizga mana shtampildan chiqdi, shtampillar, shtampil slim materialdan ko'ylak lozimlar chiqishni boshladi. Hozir ko'rib turganlaring, mana abaya fason, ranglari zo'r, abaya ishlangan. 48 dan 52 gacha tushadi. 48 50 52 ga tushadi abaya fason. Zo'r. Narx qancha bulardi? 32 ming so'mdan pachka, 35 ming so'mdan dona. 32 mingdan pachkaga bo'ldi ekan. Ha, telefon nomerlarini ham aytib o'tib ketamiz. Mana hozir bularni ham tanishtirib olaylik, ha? Bular qancha ekan anorlar? Anorlar 65 ming so'm. Anorlar 65 ming so'mdan, ha? Razmerlari? Razmerlar 48 dan 54 ga bor. 48, 50, 52, 54 bor. Narxi qancha dedingiz? 65. 65 ming so'mdan. Mana bular narx arzonlabdi. Telegram kanalimizga hammasini qo'yganmiz, kirsalar. Bular 90 ming edi, narxini osti ketganda 75 ming so'mdan qilib qo'ydik. 75 ming so'm qilib qo'ydingiz, ha? Bularda. Bular o'rtoqlar Telegram kanal tepada turibdi, ekran tepasida. Kirsaling, hammasini joylaganmiz biz. Mana bular yangilik ekan. Bu ham mramor materialdan. Buni ham Telegram kanalga joylaganmiz. Bular qancha edi? Bular 90 ming so'm. Bular 90 ming so'm. Razmerlari 48, 50, 52, 54 ham bor. Bular qancha edi? Bu 60 ming so'm. 60 ming so'm, ha? Bu 60 ming so'm ekan. Telefon nomeringiz necha so'm? 91lik. 91lik. 097 55 55. 097 55 55, ha? Qaysi buni? 097 55 55 ga bog'lanasizlar. Mana shu shtampillar ham shu yigitdan. Narxi 32 ming so'm. Pachkada 4 talik, 5 talik bo'ladi. Bog'lanasizlar. Rahmat. Yana HB ko'ylaklarimiz, uzun HB ko'ylaklar. Razmerlari nechidan nechigacha? 50 dan 56 gacha. 50 dan 56 gacha tushadi. Narxlari 60 ming. Narx 60 ming. Razmerlar 54 dan 60 gacha. Ha, 50 dan 56 gacha. Mana bular ko'ylak lozimlar ekan. Bular ham xuddi shu narx. Bular 48, 50, 52 bo'lar ekan bular. 48, 50, 52. Mana toza xabardan. Telefon nomeringiz necha? 90lik. 90lik. 292. 292. 60 04. 60 04 ga telefon qilaverasizlar. Mana uzun ko'ynak ham bor. Ko'ylak lozim ham bor. Xabardan. Hurmatli obunachilar, Telegram kanalimizda rosa joylaganmiz bu narsani. Material nima edi buni? Mana ular Leon. Ha, Leon. Bulari bayan bilan bayan. Ha, bayan bilan slim. Buni rosa trendda bo'ldi, rosa sotdik, ha, tog'a. Bu narxi ham ancha o'ynab turdi, boshqa bo'ldi. Endi materiali shunaqa o'ynab qoldi. Bu ichidagi bilan qancha bu? 90 ming. 90 ming so'm. Mana bo'yi necha olingan bo'yi? Bo'yi 1.40 olingan. Narxi 90 ming. Material Leon. Bu xabada endi aka, havo o'tkazadi. Havo o'tkazadi. Ha. Bu Slim bayan. Slimdan bayandan ishlangan, xuddi shuni o'sha tepaligi, mana shu tepaligini o'zi ichidan boshqa narsa kiyiladi. Ha, bu qancha bu? 55 ming. Bu 55 ming so'm. Bu ham 1.40 olingan. Abaya fason 50, 52, 54 ga bemalol tushaveradi. Abaya fasonda ishlangan. Endi bularimiz ham bor, mana. Leon, mana bu ham Leondan, mana ko'ylak lozimlar bular, mana rasvetkalari bor. Bu Leonda yaxshi tomoni bu havo o'tkazadi. O'zini holatini yo'qotmay juda baquvvat, joni qattiq material bo'ladi. Buni kiyganlar, bilganlar biladi. Mana bular hozirgi bayan slim materialdan hali ustiga tashlab yuradigan, nima desa bo'ladi endi. Haligi xalatga o'xshagan, ko'cha-ko'yda kiyadigan chiroyli kiyim. Ha? Kardigan deydimi? Ha, kardigan. Mana bularimiz. Tog'a, buni material nima edi? Bular Leon bular ham. Bular ham Leon, ha? Bular 75 pachkaga. 75 ming so'm pachkaga. Razmerlari. Razmer qilingan ha bu? 48 yo'q, bu ham abaya fason. Abaya, ha. 48 50 52. 48 50 52 ga tushadi abaya fason. Material Leon, mana shimlari bor. Tikilishlari zo'r. Tikilishlariga, choklariga gap yo'q. Zo'r, zo'r sex bu tog'amniki. Mana ranglari ham zo'r. Tog'am telefon nomer. Telefon nomer qo'ymaymiz, ha? O'zikini beravering. Ha, tog'am ham yoshlari kattaroq, telefon nomerga qo'yishgacha toqatlari yo'q. Shuning uchun ekranda biz telefon nomerlarimiz bor. Mana narxlari bilan o'zlari bilan tanishtirdik. Bexijolat telefon qilaverasizlar. Kimga dastavka kerak bo'lsa, biz shu dastavkani, kuryerlik xizmatini tashkil qilib beraveramiz. Sog' bo'lasizlar. Mana trikolarni ko'rsatamiz mana. Bu ha, mana bako cho'ntakliklar, mana shu ko'rib turganlar 48 50 52 3 ta razmer, 48 50 подростковый razmer. Materiali funta, narx qancha? Rosa ko'p olsalar 14 ming. Rosa ko'p olsalar 14 ming qilib berar ekan. Ha? O'zi 15 ming, ko'p olsa 14 ming. Endi bizda to'g'ri tushunasizlar, объемga ish qilinadi, bo'lmasa qoplamaydi, chunki ishlab chiqarilib turgan tovarning ustida 1000 so'm, 1,5 ming so'm bor bo'lsa mana shu tovarlar ustida. Chunki biz ham shu tirikchilikdamiz, narx-navolarni, rasxodlarni yaxshi bilamiz. Bular qancha? Velvetlar 23 mingdan pachkaga. Bu ham shunaqa razmer, 48 50 52 23 ming, ha, pachkaga. Velvet xuddi shunaqa подростковый razmer. Bu funtalar ham shunaqa bo'lsa kerak, ha, bu yonidagi. Bu funta. 14 minglikdan. 14 minglikdan, ha, bu funta ham. Bularchi, bular katta razmer funtalar. O'smirlarga 56 gacha. 52, 54, 56. Narx qancha? 17 ming. 17 ming. Yonidagi ham 17 mingmi? Bu обычный 56 gacha katta. Ha, bu 56 ni o'zi, ha bu? 56 gacha. Katta standart chiqqan ekan. Bu qancha? Обычный yo'q. 52, 54, 56. Ha, 52, 54, 56. Ha, tushunarli. Bo'l, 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 bo'l. Bu qancha? 17 ming. 17 ming. Yaxshi. Bular ishi, bu funtalaringiz. Bu kattalarga. 20 ming, 62 gacha velikanlar. Mana 35 mingdan velvetlar bor. Velvet 35 mingdan bor, funtalar 30 mingdan bor velikanlarga. Hammasini o'zingiz ishlab chiqarasiz, xola? Mana assortiment xolamda, demak, подростковыйdan boshlab katta razmerlargacha bor ekan. Xola, telefon nomeringizni qo'ysak bo'ladimi? Ayting. 91lik. 91lik. 140. 140. 33 71. 33 71 ga bog'lansalar, mana xolamizda объемga bor. Iltimos, donaga telefon qilib bezda qilmaysizlar. Iloji boricha kunduzi bezda qilsalang, savollarga javob berishaveradi. Iloji boricha olish niyatida telefon qilsalang yaxshi bo'lardi. Yoshi katta, urintirib bezda qilib qo'ymaylik. Rahmat, sog' bo'lasizlar. Mana futbolkalar Lacoste materialdan. Aka, razmerlari, narxlari qanaqa bo'lardi? Futbolkalari 15 ming, zamoklisi 16,5 ming. Mana futbolkalar, yoqasiz futbolkalar 15 ming, razmeri qanaqa? Ha. 52, 52, 54, 52, 54, 56 Lacoste'dan. Endi buni zamoklisi bor ekan. Bu qancha? 16,5 ming. 16,5 ming so'mdan ekan. Zamogini hisobiga. Zamogini hisobiga 16,5 ming so'm, ha? Mana bu ham Lacoste'dan 52, 54, 56. Endi kattaroq razmer bor, yoqali. 56 dan boshlab 60 gacha bu. 56, 58, 60. Mana chiroyli yoqalari ham yaxshi qo'yilgan ekan, choklari ham yaxshi. Hammasi. Ranglari ham bor. Bu narxi qancha? Buniki 22 ming. 22 ming. Mana rasvetka, mana shu rasvetkalar hamma futbolkada bor, chunki bitta sexda ishi mana. Yoqali, yoqasiz bitta ish sexda ishi. Mana shu ranglar hammasida bo'ladi mana. Mana shu kombinatsiya qilingan mana shu ranglardan. Juda yaxshi, chiroyli, arzon ishlar. Bemalol maza Chiroyli. foydalansa bo'ladi. Aka, telefon nomerlar nechi? 90lik 90lik 508 508 62 62 30. 30 nomeriga bog'lansalang, mana akamiz o'zlari ishlab chiqaradi, birinchi qo'l. Rahmat aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling, rahmat. Boboshbek bozorida davom etamiz. Mana futbolkalar chiqqan. Bular bambuk materialdan hammasi printer pechat urilgan. Sifatli printer pechat. Nimaga sababi hammasi oq? Bunga printerda faqat oqqa uriladi xolos. Boshqa rangga chiqmaydi bu. Hammasi printer o'chmaydigan pechatlar bular. Bambukdan, sifatlari yaxshi. Opa, ikki xil razmer bormi oldingizda? 4 6 8. Ha, 4 6 8 qancha? 8 ming so'm. 12 14 16 razmerliz 11 ming so'm. Mana ikki xil ekan bitta 4 6 8 yoshga 8 ming so'mdan, 12 14 16 yoshga 11 ming so'mdan ekan. Bambukdan hammasi, pechatlari чётки. Mana. Чётки rasmlar hammasida, teng trenddagi. Telefon nomeri aytib oling, xo'jayiningiz nomeri. 95lik 95lik Nomeringizni beraveraymi? 630 630 40 84 95lik. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.